Bozorda yondiradigan variantlardan bittasi, qaranglar. Hop, Sputnik 16 da bir xona, общий kvadrati nechi? 38 kvadrat metr. Hop, bir xona, 5 etajli domni 5 qavatida, 2 3 balkon, средний ремонт. Nimalari bor, aka? Hozir rasmini ko'rsataman. Rasmini ko'rsata qoling. Rasmini ham ko'rasizlar. Narxi 38 ming, o'tib beriladigan joy bor. Necha pulga berasizlar примерно? Kelishamiz, aka, ko'rgan bo'lamiz. Hop, rasmdan ko'rishingiz mumkin. Toza, yaxshi remont. Mana shumi? Ana, mana nima deyapti, deyapti, chiqar. Toza turibdi. Sariqdan. Oynalar almashgan, almashmaganmi? Oynani olib tashlaymiz, aka, ustidagi narsasi. Ha. Oynalari ham yaxshi, toza. Bo'ldi. Hop, o'tib beriladigan joy bor ekan. Bemalol pastda aloqaga chiqib, past nomerlari, aloqaga chiqib, o'zinglar rasmlarni ham tashlatib olib, narxini telefonda gaplashsanglar ham bo'ladi.